oldida bora bora hurmatingiz to'kilayotganini his qilyapsizmi eringiz xiyonat qilayotganini sezyapsizu lekin lom lum deb gapirolmayapsizmi mana shu muammolaringizga yechim sifatida bir kunlik ayolmisan ayol bo'l nomli onlayn kursimni ishlab chiqdim ushbu kurs haqida yanada batafsil ma'lumotni olishni xohlasangiz va ro'yxatdan o'tishni xohlasangiz marhamat mana bu assalomu alaykum hurmatli ayollar oxirgi marta qachon siz eringizdan pul yoki sovg'a olganingizni eslay olasizmi qaynonangiz tomonidan qayn singillaringiz tomonidan siz doimiy tarzda tazdiqqa uchrab yuribsizmi eringizni oldida bora bora hurmatingiz to'kilayotganini his qilyapsizmi suyukli ayol bo'lish nima ekanligini bilmayapsizmi eringiz xiyonat qilayotganini sezyapsizu lekin lom lom deb gapirolmayapsizmi yoki bo'lmasam eringiz rossiyaga ketib sizga e'tibori kamayganini his qilib mahzun bo'lib yuribsizmi va eng asosiysi turmushdan ajragan holda bo'ldi men uchun hayot tugadi degan xulosaga kelib hayotdan ko'nglingiz soviyaptimi agar sizni ushbu muammolar qiynayotgan bo'lsa men ong osti bilan ishlovchi mutaxassis tohirjon esonov mana shu muammolaringizga yechim sifatida bir kunlik ayolmisan ayol bo'l nomli onlayn kursimni ishlab chiqdim ushbu onlayn kursimizda nimalarni o'rganasiz diqqat qiling nimalarni o'rganasiz birinchi o'rinda eringizni oldida tushib ketgan bahoyingizni nima uchun tushib ketganligi sababini va qanday qilib turmush o'rtog'ingizni oldida bahoyingizni ko'tarishni o'rganasiz ikkinchidan sizni ong ostingizdagi oila dasturini qanday ishlashini va ana shu dasturni qanday qilib siz o'zingizni foydangizga ishlatish mumkinligini o'rganasiz uchinchidan hayotingizdagi ohu ko'ngilli voqea bo'lsin ko'ngilsiz voqea bo'lsin farqi yo'q ana shu voqealarni tahlil qilish va voqelikni boshqarishni ya'ni o'zingizni foydangizga boshqarishni o'rganasiz to'rtinchidan suyukli ayol bo'lish nima ekanligini va suyukli ayol bo'lish uchun nimalarni qilish kerakligini to'liq va aniq ravishda o'rganasiz beshinchidan esa siz ortingizdan sovg'alarni ergashtirib sovg'alar meni oling meni oling deb haqiqiy nazokatli ayolni nafosatli ayolni orqasidan qanday sovg'alar quvlab yursa sizni ham ortingizdan mana shunday qilib yurgazishni o'rganasiz ha bu shunchakimi yo'q bu ilm buni har bir narsaga -ge ilm kerak bo'ladi va oltinchisi o'zingizni ideal oilangizni obrazini ong ostingizda shakllantirishni o'rganasiz bu juda judayam ajoyib narsa va oxirgisi ya'ni yettinchisi esa agar siz turmushingizdan ajrab horg'in holda yurgan bo'lsangiz hayotingizga qanday qilib o'zingiz xohlagan idealingizdagi turmush o'rtoqni jalb qilishni o'rganasiz inshoalloh bitta narsani yodda tuting hurmatli ayollar ayol tilini ayol biladi deyishadi to'ppa to'g'ri lekin ayol tabiatini esa erkak kishichalik hech kim bilmaydi agar u erkak kishi kamina tohirjon esonov ya'ni to'rt yuztadan oshiq ayol bilan yakkama yakka ishlagan bo'lsa qanchalik sizlar haqingizda aniq va işte, tiniq ravishda bilishi va uni to'g'ilashni yo'llarini o'rgangan bo'lishi mumkin tasavvur qilib qo'yavering ushbu onlayn trening birinchi aprel kuni kunduzgi soat o'n beshu nol nolda boshlanadi ya'ni bir kunlik onlayn trening zoomda bo'ladi qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar onlayn holda qatnashish imkoniyatiga egasiz mobodo o'sha kuni darsga kirolmay qolsangiz ham sizga videosini tashlab beramiz aytgancha bu onlayn treningdan tushgan hamma pullarni bir so'miga ham tegmasdan inshaalloh mana ro'za yaqinlashyapti şey ro'zador nochorlarga xayriya qilinadi siz ham bilim olasiz o'rganasiz oilangizni yaxshilaysiz ikkinchidan esa siz savobli ishga qo'l urgan bo'lasiz ushbu kurs haqida yanada batafsil ma'lumotni olishni xohlasangiz va ro'yxatdan o'tishni xohlasangiz marhamat mana bu telefon nomerga telefon qilib ro'yxatdan o'ting yoki bo'lmasam kommentariyani boshida ssilka qoldiramiz silkaga kirib ro'yxatdan o'tasiz va menejerlarimiz siz bilan bog'lanadi aziz ayollar oilangizni asrash ham oilangizni qanday bo'lishi ham hayotingizni qanday yurgazishni uni olib borishni ham hamma yo'q sizni qo'lingizda bo'ldi jabrlanuvchi obrazdan chiqib haqiqiy nafosatli ayol kabi bo'ling va bizni ayolmisan ayol bo'l treningimizda qatnashing va ayol bo'lib qolishni o'rganing sog' bo'linglar salomat bo'linglar onlayn treninda ko'rishguncha omon bo'ling